Sahnada Avrum 79 jamoasi. Aziz muxlislar, agar dekoratsiyamiz kimgadir ko'rinmayotgan bo'lsa, telefonni kamerasiga kirib sal yaqinlashtirsanglar yaxshiroq ko'rinadi. Endi bizaga yo'lkira qilib bera olmagan xomiy dekoratsiya qilib beradimi? Uchinchi shart mavzusi imzoga ko'p narsa bog'liq. Haqiqatan ham xomiyimiz imzo qo'yganda biz hozir yo'lkira bilan kelgan bo'lardik. Tasavvur qiling, Avrum jamoasi uzoq safarga yo'lga chiqayotgan bir paytda samolyot halokatga uchradi. Choy qaynadi, qara birontang. Marhamat, Avrum jamoasi kimsasiz orolda. Kim bor? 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 Sen ahmoq qilibsan odam. Ay. Ha? Ahmoq qilibsan? Yo'q. Ha? Aksada beraman. Aksada xorda bo'ladi. Orol bu, orol, tushunyapsanmi? Orol. Sen o'z mana shunday, o'z mana shunaqa vaziyatda o'z hazil qilish ko'nglingga sig'yaptimi? Yo'q, yo'q. Aka, menga qarang. Orolni qana chiqib ketamiz. Hozir menga qara. Mani fikrimcha bo'ki, mani oz mani nima qilyapsiz? Oroldan chiqib ketmaylik deb bilmi? Yo, aka, hazillashmang. Oroldan qana chiqib ketamiz? Bu tomondanmi yo bu tomondanmi? Menga qara, menimcha bu tomonga yuramiz. Yo, bu tomon. Yo, bu sanlar ko'nglingga sig'yaptimi hozir raqs? Yo'q. Ha, ko'nglingga sig'yapti. Orolga tushgan biz, bu yerdan chiqib ketish kerak. Aka, manday deya bu. Nima bu? Shunday daraxtlar kesib, chopib, kemasib chiqib ketamiz. Yo, hozir bitta daraxt chopasan, ekologiyadan keladi, ikkatlar shtraf bo'lsa. Sen tentakmisan? Mana kallani ishlatish kerak, mana. Mana, nima aka mana? E, ha, bumi? Ana u, onam berib yubordilar, bacham, ko'zga yaqin bo'lasan. Ko'z tiyib qolar, ana u-da, ko'z munchog'im mani. Ko'z munchog'im. Oz ko'nglingga sig'yaptimi o'z sanlar qo'shiq? Aka, kelingindan ko'ra qorinning g'amini yeylik. Qorinning g'amini yegancha. Oroldan chiqib ketishdi o'ylar, tushundingmi? Aha, o'chib ketdik-da. Ey, mana senga bitta savol. Aha. Savol ikkovinga. Tasavvur qil, orolga tushib qoldinglar. Hay. Yeyishga eshitdimi yo'q? Hay. Faqat bitta sanda ovqat bor. Aha. Boshqalarga beradingmi? Yo'q. Tash tumandan ham so'ramanglar. Aka. Aytdingmi, bermasdim deb? O'zing kuning o'zing ko'ranman. Bilmaysiz, вообще. Aka, oltin baliq topib oldim. Nima? Oltin baliq. Men mana bulchkam shular. Baxt qush qo'nibdi qo'limizga. Oltin baliq. Ha. Tilagimni bajarasanmi? Yo'q. Qanday bo'ldi? Bajarasanmi yo'qmi? Yo'q. Cho'ktirib o'ldiraman. Bajarasanmi yo'qmi? Yo'q. Ha, ko'rdinglarmi uchta sakra? Nimaga o'tirdiz uni? Tilak bajarmayapti, nima kerak u? Pishirib yeydik. Ibi, shu kallaga kelmayapti. Bulchkan berdi qaytar. Hammang o'zing kuning ko'r. Manga qara, o'zimiz bir nima qilaylik. Nimadir, bilmaysizmi? Nimadir, top. Ibi, mana samchiroq olish kerak, buni ish qilish kerak. Ish qilagan. Amringizga muntazirman. Kimsan? Jin. Ya, Marfa kel. Ya, yeta bo'la. Ha, ha. Jin chiqdi aka. Nima? Aka, samchiroqdan sehrli jin chiqdi mana. Assalomu alaykum. Amringizga muntazirman. Tila-tilagingni. Kimsiz? Men shu chiroqni quliman. Men xotinni quliman. Hazil, hazil, hazil. Ha, tilak, tilakmi? Tila-tilang. Nima deymiz? Ha, qarochi, menga ana 4 ta kema, keyin 3 ta 2 xonali kvartira, keyin 4 ta mashina. Ha, shuna beraymi hozir? Tez-tez bajar. Bo'ldi, muhoyo.
Qayerda? Propiska qayda? Navoyda? U Navoydanmas. E? E. Sen qayerdan chiqding? Chiroqdan. O chiqqan joyinga tiqib qo'yaymi? Hazir. Yana bitta tilagim. Ha? Yana bitta tilagim. Yana bormi? Yana. Ha, nima, nima? Ay, aka zerikdi. Zerikdi. Ay, tanla. Bel, bel. Ano, endi zerikdik. O'zing chinningki. Ha, chotki, normal. Chinim, chinim. Chiroyli, chiroyli. Bel, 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 chinim. Bachalaga endi mana chinmas. Muhabbat ne desen ko'ngil ardog'im. Ishning ko'chasida qizil yanog'im. She'r yozay desam yo'q titrar barmog'im. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Te. Te harfiga. Tega nima bordi? Taralla, taralla. Taralla, taralla, taralla. Taralla, taralla. Taralla, taralla. Taral, taral, ha. Taralla, dalli, dalli da man. Ay. Taral. Chimadim. O'zingizlar bosib o'tiringlar o'zingiz haqingizdan kelganlar. Siz kimsiz siz? Turing, turing. Svet beringlar zalga. Kimsiz? Turing bu yoqqa, chiqing bu yoqqa. Ko'raylik. La qilaman. Yo, ana video esimga tushib ketdi. Hay, boshqa. Boshqa qo'shiq aytaman. Boshqa. Boshqa. TV undan ko'ra qaramagan yaxshi edi-ku. Ey, men senga normalni aytsam, buni aptiga qarab bo'lmaydi-ku. Men tanimayman, men endi muhoya qilyotdim. Men tanimayman bularni. Tanimaysanmi? Yo'q. Erkaklar, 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 erkaklar. Ha, erkak ko'rmaganmi bular, yemto? Kimsiz? Odam xo'r bizlar. Ha, kakras biz pora xo'r, mana u non ko'r. Mana ustxur, ana daler u. Nima xohlaysizlar? Yo, menga uylanasa, yo bo'lmasa o'ldiraman. Ha, bo'ldi, roziman. Uylanishganmi? Yo, o'ldir. Qana o'ldirmoqchisan? Osasanmi, suvga cho'ktir, qana o'ldirmoqchisan? Yo, bo'lmasa oralaridan bir kishini qurbonlikka olib keling. Qurbonlik? Mana qurbonlik. Mana. Yo, aka, qurbonlik yaramaydi. Bo'lmasa mana. Nimayman? Ye, qurbonlikka qo'y zo'rda, ey. Aka, boshqa yo'lini topib. Bo'lmasa o'zlaring gaplashinglar. Menga nima deysan bo'lmasa? Uyrang. Ha, undan ko'ra qizni uyrang. Shu qiz orqali ularning qayiqchalarini olib biz chiqib ketamiz o'roldan. Yo'q? Ha. Boshqa variant yo'qmi? Boshqa. Hay, aka, uyrang qani, qorni ochib ketdi, chiqib ketamiz uyrang. I've been loving. Yaxshi qiz. Suzib ketsak bo'lmaydimi? Suzib. Suzib. Akulalar yib ketsa-chi, suzikon paytasiz, uyrang akajon, iltimos uyrang, ketamiz. I've been loving you. Ano, menga qarang. Ya, o'sha qaravering. Siz bilan ikkalamiz, bilasizmi? Balki kema-pema kelib qolar, qaroqchilarmi? A kimasachi akajon uyrang. Yo'qmi boshqa mana zaldan yordam olim aka qo'ng'iroq yo'qmi unaqa? Yo'q. Uyrang, uyrang. Yaxshi qiz. Siz bilan ikkalamiz baxtli hayot kechirsak nima deysiz? Roziman. Parnikka qiziqasizmi? Nimaga? A devolcha salafandan ekan-ku. Bo'lmaydi. Ma uylanmayman buni. Aka chiqib ketamiz. Yo'q, yo'qot. Uylanmayman. Jigarlar. Nima qilasizlar urush qilib? Undan ko'ra bellashuv qilamiz. Agar kim yutsa, o'sha aytgan bo'lar. Ana, bellashing. Bellashuvmi? Ha, davay.
Umar aka hozir yutib qo'yadi-da. Qarasam nima yomon o'yin ekan. Bir marta xopding aka. Necha safardan beri o'ynama, o'ynama deysiz. Bir marta o'ynay aka. Iltimos. Iltimos. Hay, hay, hay. Haymi? Hay. Bos bacham. Normalmi? Dahshat. Sanlar nima bu? Na qarsak cholasan, na gapirasan. Aka menga qarang, mana Orolda ko'p o'tiraverib, to'g'risi aka biza uydagilarni sog'indik-da. Mana ham aka ota-onam sog'indim. Qani edi mana ham sog'inadigan ota-onam bo'lsa. Sizchi? Qani edi? Orzu? Hurmatli muxlislar, biz hozirgi gaplarni qarsak uchun yoki o'rin uchun aytmoqchi emasmiz. Lekin jamoamizda haqiqatda mehribonlik uyida o'sgan a'zolar bor. Ular ota-ona mehrini, oilaviy baxt nimaligini ko'rmagan. Lekin ota-onasiz o'sayotgan bo'lsa ham ba'zi bir ota-onasi bo'la turib, ota-onasini qadriga yetmayotgan bir ba'zi bir farzandlardan ko'ra ko'proq o'z maqsadi sari intilib yashayapti. Sabrin, Sabrin, aziz, sizlarga kattakon rahmat.